Uni yaxshi ko'rgan o'yinchog'i bo'lsa kerak. Nima bo'pti? Biz uni shunchaki o'ynayapmiz-ku. Ana kerak bo'lsa, teshilib chiqib qoldi. Uni shishirishga harakat qilaman. O'xshadi. Foydasi bo'lmadi. Koptogim chiqib qoldi. Tendok kelyapti, kelyapti. Salom, Tendok. Endi koptok o'ynasam bo'ladi. Oy, koptogim qayoqqa ketdi? Endi nima qilamiz? Tendok koptogini qidiryapti shekilli. Uni yana bir marta puflab ko'rish kerak. Tezroq bo'l, tezroq. Ha, topdimmi? Ha, umuman olganda, bu sizlarniki emas. Yaxshi ko'rgan koptoging edi-ya.